Демак, бошлаймыз. Сау өзге наступление сізлерге қылдым. Атрофыңызден харқыл одамлар болады. Шөне үчін сіз ичіңізді мана күчлі бөлішіңіз керек. Өткен сапар сізге айтып қойғанмын, да? Ичіда өзіңізге мұшықмас, шер деп қарасаңыз, өзіңізге ичідегі ишонч күчлі болса, өзіге нізбатан, Танишлар билан гаплашганда, лойиха ҳақида, бирорта фикр ҳақида, ўша фикрингизга низбатан, лойиха низбатанда, масалан, ичида кучингизни билинади, и ўша инсон кейин ўша албатта бошқача, как бошқача таъсир бўлади, да, хафа қилишга даже жасорат ҳам етмайди. Ҳаммаларга қўшилганларга хуш келибсизлар. Демак, boshlaymiz, davomimizni qilamiz. O'tgan safar sal ko'proq vaqt ketdi. Aslida harakat qilaman, qisqacha, lekin asosiy muhim narsalar. Bugun Skyway haqida, uncha texnologiyalar haqida gapira olmasam, lekin psixologik masalasini, muvaffaqiyat erishish sirlarini, da, moliyaviy tarafdan va psixologik tarafdan aytmoqchiman, chunki Skyway bu faqat oddiy transport loyiha emas. Bu уже butun dunyosini o'zgartiradigan loyiha. Va siz bu loyihaga a'zo bo'lganingizda, qo'shilganingizda hayron bo'lasiz, qancha o'zgarishlar sizlar tufayli har bitta tomchalab, har bittasidan bu tomchalar buni loyihaga kiritilsa, o'zini qism ancha butun dunyosini o'zgarishi mumkin. Albatta shu loyihaga qisqichbaqalar bo'ladi, albatta shu loyihaga hasadchilar bo'ladi, dushmanlar bo'ladi va urtoqlar bo'ladi. Befarq qaradigonlar ham bo'ladi, da masalan. Shuning uchun bizning maqsadimiz emas har bittasini odam Skyway'ga a'zo qilishini masalan. Albatta Skyway'ga qiziqib, buni orqali boy bo'lib, ham sabab ish qiladi, ham ana yetakchilik xususiyatlarini rivojlantiradi, o'zini oilasini, kelajagini ta'minlaydi. Biz tushuntirib beryapmiz. Lekin odamlar tushunmasligi mumkin. Bu birinchisini, ikkinchisini qiziqmasligi mumkin, uchinchisini ishonmasligi mumkin. Shuning uchun shu narsalarga vaqt o'tkazmaylik. Kim xohlaydi, ularga bu yetkazib beryapmiz, tushuntirib beryapmiz. Xohlamaganlar nazorat qilsin. Baribir pasajirlardan bo'ladilar biziki Skyway pasajirlarimizdan. Ejumasan biznesmenlar kim Skyway orqali yuklarni jo'natyapti yoki biznesmenlar kelajakda kim shu Skyway'ga kerakli jihozlar jo'natadi, ishchilarni jo'natadi, masalan, balki o'zi ishlaydi, o'sha yerda bilasizlar ancha ko'p ish joylarini buni orqali ta'minlanadi. Xolos, baribir Skyway ularni hayotiga kiradi. Siz esa boshidan turganingiz uchun siz bu loyihadan ham g'ururchilik, faxrlanish ham kerakligini hosilini ham ko'rasiz. Mana assalomu alaykum hurmatli qatnashchilar, rahmatullo aka yozib qo'ydi. Sizlarga ham va alaykum assalom. Ko'rishimiz xursandmiz. Naziraxonga ham assalom, hammalarga salom. O'sha xolas Строй Skyway развивай планету, а масалан уз аслида шиорини билясизлар. Строй Skyway спасай планету. Бу менга унча ёндирмайди нима учун? Айнан развивай планету, ривожлантиринг, яхшилик тарафга ўзгартиринг. Куткаринг де, бу бизнинг кулимизда эмас куткариш. Аммо уни яхши тарафга ўзгартириш ҳар битта қишимиздан ўзини қисмини тикланса, ҳам савоб иш бўлади, ҳам анча nima desam bo'ladi. O'zingiz ham xursand bo'lasiz, deb haqiqatan ancha atrofdagi dunyo rivojlanyapti va rivojlantiring deganini bu yerda faqat sayyoramizni yaxshilantiring gap emas, ham bu tarafdan, ekologik tarafdan, ham tezlik tarafdan, ham biznes imkoniyat taraflaridan, ham har bitta Skyway'ga a'zo bo'lganini insonga aql tarafdan, psixologik rivojlanish tarafdan ta'sir bo'lsin, rivojlansin. Ancha ko'p aqlli insonlar bo'ladilar, shu ancha ko'p ma'naviy tarafdan rivojlanadigan insonlar bo'lsa, butun yerimiz, sayyoramiz ham o'zgaradi va o'sha fikrlash o'zgargandan keyin ancha ko'p odamlarda bu odamlar ham orasida paydo bo'ladilar. Chunki
fikrboylik ham fikrlashdan bog'li. Ma'naviy rivojlanish fikrlashdan bog'li. Siz o'sha hududdan imkoniyatlarni so'rayapsiz. Mana sizga imkoniyat kelganini kimdir tushunadi, foydalanadi, kimdir tushunmaydi, foydalanmaydi. E keyin уже ulardan уже bog'li afsuslansami yoki kechroq qo'shilsami yoki ну mayli o'tib ketdi ham desa ham. Xolas. Строй Skyway, развивай планету. Skyway мизни курили, бизни сайёримизни ривожлантиринг деганини. Хоп, плюс нимага айнан Skyway транспортини бошка транспортлардан кўра шунча кўп афзалликларга туфайли шунча зўр келажагини бор. Билисизлар, дунёда анча кўп транспортларини бор, ҳар хил турларини, масалан, мана шу таблицага, жадвалга қараб турсангиз, сизларда berdim. Solishtirish samolyot bilan, poyezd bilan, mashinalar bilan da, monorels bilan, haligini paraxod bilan solishtirilgan, poyezd bilan solishtirilganini, ko'kligini narsalarini hammasini boshqa transportlarini zangor esa bu o'shasini bizaki Skyway da. Поэтому o'shasini aynan Skyway da bunga boshqa transportga nisbatan ancha afzalliklari bor. Eng birinchisini kapitalniy zatraty deganini qurilish uchun xarajatlar kamroq bo'ladi. Shu xarajatlar nimaga ta'sir qiladi? Narxlarga. Biziki odamlar ayniqsa O'zbekistonda nima xursand bo'ladilar? Arzon transport. Nimaga ko'pchilik avtobus minadi? Yo'qmasa ham, ayniqsa yozda sassiq bo'lsa ham, sekin yursa ham, terlansiz, charchasiz. Uzoq joyga borganda ancha vaqtingiz ham ketar ekan masalan. Zato arzon deydilar. Berdaysa ham maza sharoitlarida, ham tez, ham chiroyli tashqarida ham, ichida ham da, ham shuncha ko'p odamlar tura olmaydilar, ham ichida konditsionerlar va narx arzon bo'ladi. O'sha tarafdan ancha afzalliklari bor. Shuning uchun kim bu loyihaga hali ishonmaydilar, ertaga endinga bunga a'zo bo'lmasdan zato passajir bo'lib ketadi. Shu passajir yo'l kirani to'laydimi? Yo'l kirani to'laganda dividendlar kimga ketar ekan? Shu narsalar egalarga, aksionerlarga, kim boshidan bu loyihaga ishonganlarga. Поэтому hozircha ishonmaganlar baribir bizniki passajirlar qachondir bo'ladilar. Xo'p, yana bu tarafdan plus operating cost deganini eksploatatsiya payti. Masalanda ancha ko'p mashinalarga bilasizlar, kimda mashina bor. Masalan, men nimaga hali mashina olmayapman? Shu pulini undan ko'ra sarmoya qilib, loyihalarga tiklab, boshqa bizneslarni rivojlanib, mana Skywayga ham ancha sarmoya tiklab, xudo xolasa boshqa loyihalarga ham o'sha qo'shimcha tiklayapman-da. Bilasizlar, o'sha kim meni yaxshiroq taniydilar. Mashina olmayapman. Nimaga? Eng birinchisini sabab o'sha mashinaga kredigon puldan, rohatdan tashqari ancha ko'p xarajatlar ham chiqib ketadi. Benzinga, tuzatishiga, ustalarga, garajga, signalizatsiyaga, ichidagi chexol, mexolga, pokrishka, makrishkaga i tak dalye i tomu podobno. Shoferga, chunki o'zim minishini hali kurkyapman. Vaqtim ham yo'q hozircha buni o'rganishiga. Lekin haqiqatdan mashina, oddiy mashina foydalanish ancha ko'p xarajatlar ketyapti uni foydalanish. Poyezd foydalanishini, samolyot foydalanishini xarajatlari ko'p. Skywayda esa xarajatlar uncha ko'p ketmaydi. Bu ham nima ta'sirga qiladi? Narxlarga. Narxlar yana katta bo'lmaydi, chunki foydalanishga uncha ko'p xarajat ketmaydi. Plus bilasizlar, uni alternativ energiya orqali foydalanadi. Benzin emas, gaz emas, da. Shuning uchun ancha ko'p energiya quyoshdan, haligini narsalardan, quyoshdan, nima shamoldan va o'sha ekologik mehribonli o'sha yog'liklardan bo'ladi, da. Ammo bu haqiqatdan bu nima foydalanishga arzonroq tushadi va siro bo'ladi. Nimaga masalan Dubayga shu loyihaga qiziqqanlar? Nimaga Dubayda mana Arabiston Emirati mana Sharja shahardan boshlaganlar, kim hali bilmaydilar, buni ham yana eslatib qo'yaray, da, o'sha bizniki loyihamiz uje Dubayda, Arabiston Emirati shu
qurilish boshlanganlar, hammasi hujjatlangan, tasdiqlangan, ancha ko'p video ham shu webinarlarda, boshqa joylarda ham ko'rsatganmiz, o'sha ustoz balki sizga ham ko'rsatganlar. Chunki haqiqatdan Dubayda neft gazdan ko'ra mana quyosh sirob, shamol sirob imkoniyatlari odamlar sirob va issiqlik orqali shuncha ko'p o'zgarishlarni qat ta'sir qilyapti transportlarga. Biziki loyihamiz esa, mana biziki Skyway modelimiz esa aynan shuni shu Skywayga rivojlanishiga, mana hatto 16 ta modellar ichida aynan 60 gradus ichida issiqlik gradus ichida yuradigunini model yasatib qo'yganlar. Ataylab o'shasini Dubayda Skywayda yaxshiroq foydalansin, ichida konditsionerlar, hamma narsalarda o'shasini bo'ladigunlar. Poyetimu mana mana shu yerda aytyaptilar, Dilbar, sizga tabrik bo'lsin, yangi ekansiz, Skywaydan tezroq ro'yxatda o'ting, yaxshi promotionga ega bo'ling. Sizni kim taklif etgan bo'lsa, bizni webinarga sizga katta yaxshilik qilibdi. Da, Dilbarga xush kelibsiz. Chunki mana shu yerda aytib qo'ydim sizga, Skywayga hali azob bo'lmaganlar, lekin savollari bor, qiziqishlari bor, nima deganlarini odamlari bor, tanishlari bor, kimga siz yordam bermoqchisizlar, uni kelajagini to'g'rilash, hozirdagi imkoniyatini to'g'rilashda va shu foydali imkoniyatini foydalansin deb bemalol shu webinarlarimizga taklif qilinglar. Shu webinarimizda qatnashaversin, xursand bo'lsin va o'sha faxrlansin, qanaqa kompaniyaga, loyihaga a'zo bo'lib ketishi mumkin deydi-da. Poyetim ashusini hozir yana eslatib qo'yay, shu bu jadvalda aynan bizni Skyway boshqa transportlardan ko'ra qancha ko'p afzalliklari bor va shu afzalliklarga tufayli butun dunyoda ishonavering, kelajakda, yaqin kelajakda, uzoq kelajakda emas, yaqin kelajakda butun dunyomizda tarqatiladi, foydalanadi. Baribir bo'ladi mashinalar, ammo ko'pchilik insonlar aynan shu Skyway foydalanadi albatta, chunki ancha ko'p afzalliklari bor, bilasizlar. Mana shu ikkitasini aytib qo'ydim. Mana mana shu yerda energiya, rasxod energiya deganini o'sha saqlab turish, uncha ko'p energiya ketmaydi, tejamkor energiya sarflanishi. Masalan deylik-da, bilasizlar. Masalan Jeep bor-da, Jeep Prado-da, Toyota Corolla-J120 modelini. O'sha Jeep bir qancha benzin litrlarini foydalanyapti. Tesla bor, masalan bizda elektromobil ham bor Skywayda, Unimobile deganinida aynan nogironlarga ham juda qulay foydalanishini, ancha bu ham savob ishga kiradi, o'shasini eplolsa qilsa bu ancha imkoniyatlar ochiladi mana shu Skyway orqali. Demoqchiman, katta mashina ko'proq benzin ishlatadi, ko'proq gaz ishlatadi. Poyezd, samolyot ancha ko'p quvvatini sarflaydi, benzinini, mana как топливо-да. O'shasini yo'q sarflanadi yurishi uchun, yurgizishi uchun. Biz Skyway esa shuncha ko'p xarajat qilmaydi, shuncha ko'p quvvatini. Poyetimu xotirjam, yana bu nimalarga ta'sir qiladi? Foydalanish narxlariga, yo'lkira narxlariga. Bu yana ta'sir qiladi. Ko'proq odamlar buni foydalanadi. Endi uni ancha ko'p passajirlarni, masalan, bilsangiz, poyezdlar orqali yana samolyotlarda ko'proq birdaniga tashlasa ham, o'sha Skywayda esa ko'proq imkoniyatlar bo'ladi. Chunki tez-tez qatnaydi, tez-tez qatnaydi va ichida ham ancha ko'p sig'adi, sizga o'tgan safar ko'rsatganman. 16 xil modellarini bor, o'sha transport modellarini tachta xotirjam, probkalar bo'lmaydi, ostanovkada, vokzallarda kutib turish uchun ancha ko'p odamlar to'planmaydilar, ketma-ket yuraveradi. Undan tashqari, environmental pollution deganini yer saxovatimizga zaharlanish bo'lmaydi, chunki bilasizlar, aynan eng ekologichni hamma transportlardan biziki Skyway hisoblanadi. Shu tarafdan juda g'ururman, faxrlanaman, chunki haqiqatan hayotimiz, bilasizlar, xo'p 100 yil yashaysizlar, xo'p 150 yil yashasangiz ham baribir qachondir keyin ketaverasiz. Sizlarni farzandlari esa, nevaralari esa, sizni avlodlari, urug'lari esa qolaveradi-ku. Ular qanaqa havo nafas oladi, qanaqa suv ichadi, qanaqa manzarada yuraveradi, yashayveradi. Hozir ham o'ylab tursangiz, keyin kelajakda o'sha osmondan qarab faxrlanasiz, xursand bo'lasiz, shu haqiqatdan siz
bolalaringiz uchun, avlodlaringiz uchun shu yer sharimizni zaharlanmadingiz, naoborot uni tozaroq bo'lishiga, zaharlanmasligiga, chunki boshqa hozircha yerimiz, sharimiz, sayyoramiz yo'q. Kechirmasam bunisini yaxshi tarafga o'zgartirishiga harakat qilyapmizmi? Ertaga endiga bolalarimiz, nevaralarimiz bizdan xursand bo'ladilar. Ham ekologik tarafdan, ham moliyaviy tarafdan da. Masalan, ko'pchilik o'zbeklarimiz orasida ayniqsa-da bilasizlar, asosan farzandlarimiz uchun harakat qilyapmiz. Ular o'qisin, yaxshi to'y bo'lsin, yaxshi sharoitlarda ishlansin, yashasin deb harakat qilyapmiz. Qanday qilib? Asosan o'zimiz mehnatimiz orqali ishlaymiz, ishlaymiz, ishlaymiz da. Va ko'pchilik ham nima desam, aynan butun oyligini hamma narsalarini o'qishiga, mana kontraktga kirsa, repetitorligiga, to'ylarga ajratyaptilar. O'zi hayot o'tyapti. Ber deysan, nimaga Skywaydan, loyihadan faxrlanyapman? Berda ham Skywayga siz ishlayapsiz, vaqtingizni bag'ishlanyapsiz. Ham hayotingizdan rohatlanish ulguryapsiz. Ham shu orqali kelgan pulidan ham rohatlanasiz, ham farzandlaringiz ham rohatlanadi. Shuning uchun mana shu nimaga vebinarimiz qilyapmiz. Sizga shu butunlay imkoniyatlarimizni ko'rsatmoqchimiz, tushuntirib bermoqchimiz. Qanday qilib ham yashash mumkin, ham rohatlanish shu yashashidan mumkin-da, mazza qilib-da, ertalabdan kechgacha mazza qilib yashash. Siz ham insonlar, siz ham yashashga chiroyli, baxtli yashashi uchun o'shasini arzaydigan insonsizlar. Ham farzandlaringizga ham hayotiga yaxshi ta'sir qilishiga imkoniyatlari bor-da. Poyetung bu tarafdan mana faxrlanavering, qanaqa loyihaga qo'shilganmiz. Mana transport xavfsizligi tarafdan ham yana biz Skywayimiz, o'zingiz bilasizlar, yevro standartlariga ancha ko'p talablarga javob berganini uchun sertifikatlar olganlar, tasdiqlanganlar, ayniqsa mana masalan oddiy mashinalardan ko'ra, samolyotlardan ko'ra, poyezdlardan ko'ra, hamma transportlardan ko'ra eng xavfsiz hozircha shu hisoblanadi. Hozircha boshqa transport shuncha xavfsiz hisoblanmaydilar. Chunki eng birinchisini sabab tepada yuradi, встречное движение bo'lmaydi. Ikkinchisini sabab avtomatik ravishda boshqaradi. Demak, человеческий фактор shofyor uxlab qoldi, shofyor не справился с управлением, адр bo'lganini shu gap bo'lmaydi. Yoki asabiylashdi, yoki boshqa narsalarga e'tibor berdi. Qadan chiqib ketdi deb berdi bo'lmaydi. Da, poyetung bu tarafdan ham hammasini hisobga olinganlar va tasdiqlanganlar. Shu afzalliklar orqali ko'proq odamlar bu transportini kelajakda foydalanadimiki? Qani kim rozi bo'lsa, chatda plus ko'p qo'yinglar. Haqiqatan shu afzalliklarga tufayli bizning transportimiz kelajagimizga ishonamiz deb plus ko'p qo'yib, ishonaman deb yozingchi, qarab turaman. Qani? Pluslarni kutib qo'yapman. Pluslar bor. Xursandman. Qolganlarchi? Rahmatullo Tulashev, Nazirxon, Leonidxon, pluslari ko'p qo'yapsizlar. Qani? Yana faqat 3ta kishilar ishonadimki, shu loyihaga va faxrlanadi shuncha ko'p afzalliklar uchunman. Qolganlarchi? Xo'p, biz esa davom qilyapmiz, chunki haqiqatda nimaga bu savol berdim? Birinchisini tinglayapsizmi yo'qmi? E'tibor bilan tinglayapsizmi yo'qmi? Buni so'rayapman. E'tibor bilan tinglash kerak. Faqat bir kiloga kirdi, chiqdi gap emas. Mana Bahromjon ham plus ko'p qo'ydi. Rahmat. Ertaga indinga kimdir sizga savol berganda, nima keragi bor mana Skyway qurilishi? Mana bizda poyezdlar bor-ku, mana tunnel bor-ku, Vodiydan Toshkentgacha deylik. Metro Toshkentda qurildi-ku, masalan Skywayda buni qurilishi nima keragi bor deb
Masalan, mana bir qancha afzalliklarni aytib qo'ysangiz, yoki masalan, men mashina qilaman deb, xarasho mashina tog'larga qanday chiqib ketadi? Mashina suv tepada qanday o'tib ketadi? Mashinaga benzin tugatsa, xarajatlar ko'p sarflanishingiz kerak bo'lsa, qanday qilib uni foydalanasiz? Ham uni zaharlanishini bursa qanday ta'sir qiladi-da? Ham probkalarga tiqilib qolsangiz, mana Ataxanova o'yaushasini, Ataxanova qizmi bilmayman, Missis Ataxanova o'shasini plus qilib qo'yganini ham xursandman. Demak, mana shu narsalarga avvalo o'zingiz tushunishingiz kerak, ishonishingiz kerak va o'sha haqiqatdan boshqa transportdan ko'ra nimaga SkyWay'mizda shuncha afzalliklari bor deb o'zingiz avval o'rganasiz, keyin boshqalarga yetkazib berish oson bo'ladi. Va qachon boshqalar sizga biror narsa aytmoqchi bo'lsa, xotirjam ichingizda shu ishonchingiz bilinadi. Tushunyapsizmi? Xo'p, endi yana bitta narsa, bilasizlar, biz SkyWay'imiz уже shuncha 6 yil ichida, 2014 yildan beri 18 ta xalqaro taqdimotlarda qatnashdi. Singapurdan boshlab Berlingacha, ya'ni Aziyadan Yevropagacha 18 ta. Endi ayniqsa kim sizga aytyapti, bu kompyuterdagi narsami? Yolg'onchilar, bu bo'lmaydigan narsa. Aferistlar, piramidani kimdir shunaqa sizga deysa, nahotki yolg'onchilar yoki piramidalar yoki fantastik narsalar xalqaro taqdimotlarda qatnashadi. Ancha ko'p odamlar, minglab shu narsalarni ko'rib, qiziqib, уже taxminan 50 ta mamlakatlarda predzakaz bor. Ko'rilishi uchun mana tezroq 15-etap tugatgandan keyin mesni loyihalarni boshlanadi. Ancha ko'p mamlakatlarda buni qurilish boshlanadi. Bilasizlar, ular buni haqida qanday bilyaptilar? Hamma na SkyWay loyihalarda, mana shu SkyWay loyihamiz xalqaro taqdimotlarda qatnashganini ham bilasizlar, har yili, endi bu yildan tashqari karantinga tufayli bu yilda o'tkazmagan Nargilga so'ralganlar, Eco Park bor, o'sha Eco festival har yili o'tkazilibdi, o'sha yerda o'tgan yilda 5000 ta passajirlar sinab ko'rdilar, borib chiqdilar, o'zi ko'zlari bilan ko'rdilar. Va bilasizlar, o'tgan safar sizga ham ko'rsatganman, bir qancha televideniyada qatnashganlar. Nahotki yomon loyiha bo'lganda, yoki bo'lsa, yoki yolg'on loyiha bo'lsa, masalan, televideniyada chiqadi shu narsa haqida gap. Nahotki. Normal narsa televideniyada ko'rsatadi va uni haqida intervyu beradi. Yolg'onchilar haqida tanqid bilan, nimadir itiroz bilan aytib beradi. Biziki SkyWay esa qanday qilib gapirlanadi? Faxrlanib, havas qilib, hayron bo'lib, prям вот yonib gapiryaptilar. Voy, mazza ekan. Ichida mindim, o'tirdim, ham jurnalistlar o'sha intervyu berganda aytib qo'yaptilar. Mana Dilbarxon plus qilib qo'yapti, Nadejdaga ham plus qilib qo'yapti. Rahmat sizlarga. Bu haqiqatan bu katta narsasini shu loyihaga faxrlanish ichingizdan boshlanadi. Qachon siz loyihaga ishonasiz, siz qo'shilgan как это предприятие tadbirga va loyihaga qachon qo'shilyapsiz, agar siz uni g'oyaga ishonmasangiz, uni g'oya bilan faxrlanmasangiz, hamkorlikda fikrlashmasangiz, o'sha joyda rivojlanmaysiz, muvaffaqiyatini ko'ra olmaysiz, agar o'sha loyiha bilan ketma-ket yurolmasangiz, o'sha g'oya bilan yonib yurolmasangiz, просто o'zini ishini bajarsangiz, o'ligini olib, lekin rivojlanish, o'sish bo'lmaydi. Rivojlanish, o'sish qachon boshlanadi? Intilishdan. Intilish qachon boshlanadi? Qachon siz o'sha g'oyasini ko'ryapsiz, maqsadini ko'ryapsiz, orzularini ko'ryapsiz. O'tgan safar, o'tgan webinarda orzular haqida gaplashganmizda, to'g'rimi? Mana orzularimiz ancha ko'p bor. Kimda orzular bor, yana mana shu chatda ham, yana menda bor orzularim, shuncha ko'p orzularim bor desa bo'lar ekan, orzularga ham xuddi shunaqa intilish kerak. Intilgandan to'layor deyiladi-ku. Mana intilyapsiz, nima qilay bo'lar ekan, o'ylab turyapsiz. Mana sizga xuddi imkoniyatlarni jo'natiladi. Imkoniyatlarni foydalanasiz, marhamat, yo'llar ochiladi-da.
Mana bilasizlar, mana Anvar akaga tufayli kim bizni jon ustozimizni hali tanimaydi. Mana mana shu yerda turadiganlar shunaqa kamtar inson, lekin shunaqa buyuk inson deb hisoblayman. O'sha haqiqatan ancha tillari biladi, 5ta tillar biladi. 3ta oliy ma'lumotlarga ega inson. Angliyada o'qigan inson. Bir qancha mamlakatlarga sayohat qiladigan inson, hokimiyatda ishlaydigan inson, ancha ko'p loyihalarga javobgarli, mas'uliyatli inson. Masalan, Vodiydagi Namangan shahriga, mana kim Namanganda yashaydi, ya plus ko'p qiyinlar, 1994-yilda internet olib borishiga o'sha mas'uliyatli inson edi. Mana u internet bizga olib kelmaganda, ana Rahmatullo Tulashev Namanganda, men ham o'zim Namangandan, masalan, Toshkentda o'sha yashab, shuncha yil davomida baribir Namanganda hozir ancha rivojlanish bo'lyapti. Ya'ni ancha rivojlanadi, xudo xolosa. Ham Skyway'miz ham o'sha aynan bu dindan qurilish boshlanyaptilar, boshlanadi-da. Poyatim nasib bo'lsin. Tezroq bo'lsin. Mana minnatdorman shu Anvar akaga, shu jon ustozimga. Haqiqatan shu loyiha O'zbekistonda qurilishi bo'yicha astoydil shug'ullanyapti, astoydil harakat qilyapti, ishonadi. Mana shu Anvar akaga shu narsalar, mana nima yozilganlar, Skyway'ni himoya qilish bo'yicha vebinar hammamiz qatnashaylik, da, o'shasini 1-2 oktyabrda bu ham bo'ladi. Kim qarshilik ko'rsatsa shu loyihalarga biz qatnashamiz. Xudo xolasa siz ham o'sha qatnashinglar. Ikkinchisi, sizga ham yordam beramiz, o'zbek tiliga ham yetkazib beramiz, da. O'sha poytimi haqiqatan dushmanlar bo'ladi, lekin o'rtoqlar bo'ladi ham. Mana siz shu loyihaga ishonsangiz, ichidagi toza bo'lsangiz, maqtov uchun emas, bu maqtov, rahmat. Bu maqtov emas, Anvar aka, bu chin qalbidan fikrlarim bildiryapman sizga. Mana uzoqdan, mana ancha hozirim ko'nyapti yo'q shaxsan uchrashimizga. Lekin hech bo'lmasa uzoqdan ham sizni haqida faxrlanishim uchun yana aytmasam bo'lmaydi deb. Chunki haqiqatda o'zim ustozimga faxrlanaman. Masalan, meni mashhura taklif qildi, bu loyihaga sababchi bo'lib qoldi. Unga minnatdorman. Shu imkoniyatini ko'rsatdi. Lekin men aytdim, aynan shu loyihaga shug'ullangan inson o'sha unda uni ko'ray, uni tanishay. Chunki haqiqatan Skyway mas'uliyatli insonlardan, liderlar, yetakchilardan bilinyapti shu loyihaga qo'shilishga arziydimi yo'qmi. Ular shu loyihaga qanday ishonadi, shu ishonch sizga ham qandaydir o'tib ketyapti, siz uni ko'rib, siz ham xohlaysiz-da buni narsasini. O'zingiz xohlay olmasangiz, ishonmasangiz, yo'lmasangiz, qanday qilib orqangizda odamlar ketaveradi? Yetakchi bu kim inson? Oldiga yuradiganlar g'oyani ko'rib, ishonib, maqsadini ko'rib, hech qanday to'siqlarni qaramasdan yechimini qidirib, yurib, o'ziga ishonib, shu insonlarga boshqalar qarab, qani u shuncha yuribdi, qilibdi, ishonyapti, demak arziydi ekan, qani men ham boraychi, ko'raychi, sinab ko'raychi. Masalan, o'zingiz bilmayman, shu loyiha bo'ladimiki, yo'qmiki, arziydimiki, yo'qmiki, bilmayman, O'zbekistonda qachon qurilsa, dunyoda qachon qurilsa, pul qachon tarqatilish boshlansa. Ну, o'zim pulimni tikladim, qani sinab ko'raychi, nima bo'ladi deb. Shunaqa inson orqada boradimi boshqalarmi? Shu inson yetakchi bo'ladimi? Bo'lmaydi. Shuning uchun agar aynan ichingizda xohish bo'l, yetakchi bo'lish, shu loyihaga ko'proq odamlar, shu loyiha haqida ko'proq odamlarga yetkazib berish, yonib-yonib avvalo ichingizdan buni ishonishingiz, kuchaytirishingiz kerak. Qachon kuchayadi? Qachon o'zingiz shu loyihani haqida ko'proq yangiliklar, xabarlar, tadbirlar haqida o'rganib qatnashasizlar va buni orqali ko'proq odamlarga yetkazib berasizlar. Ular beradigan savollarga qo'rqmasdan, voy nima so'raydiki, ishonmasa-chi, qo'rqmasdan, rahmat sizga shu savolingiz uchun. Agar hali o'zim hali javob bilmaganman, rahmat shu savol berganingiz uchun ustozimdan so'rayman. Ustozingizdan so'rasangiz, ustozingiz nima deydi? Vebinarga keling. Nimaga shuni deydi? Chunki savollar bir xil. Hayron bo'lasizlar, mana bizga kun davomida ancha ko'p bir xil savollar beryaptilar.
Шу пирамида масмаки, шу айнық фантастика масмаки, қачон құрылады, қачон акцияға болады, кейін біз ұшаны соца болар кән, дивидендлар қачон болады, бұл Өзбекистанда қачон құрылады, бұл ойқада анча көп одамларын тәкліп қылсам нема болады, өзімді фойдасын қанака болады, бұл анық ұша транспорт технологиясыны шу абзалекларға жауап береді мекен, жоқ мекен, хақиқаттан хақсыз мекен, жоқ мекен. Шу бір қыл сауаларға, мархамат, биттадан-биттадан жауап бере алмаймыз, чүнкі сутқыда 24 сағат бор қолуыз, масала Әнуар әке, мингілап-мингілап одамлар бор, олар қар биттасыны битта сауалға берсайын, бір дәкіққа шу сауалға жауап бергенді ажыратса, ұша қамыда 2000 дәкіққа өткесады. Бір сағатыда 60 дәкіққа бұлса, сана верейін, сутқыда бір дәкіққа қанча кетсе, бір неча хафта ажыратады мекен шуңген ішіларге, ондан көра ұзыны ғанимат вақтларыны, қуватларыны, йонышыны, шүз қабет тезірек Өзбекистанда құрылсын, мана йонада тұрыпты өткен сапар, өткен елда Скайвейке парке бұрыды ғонлар, мана Өзбекистан делегацияда, мана Наманган хакимны ұрын босары ұшапайта иді, қозыр білмаймын, леке ұшапайта иді, ұзы құзлары бұлан көргенлар, да ұшасыны, анча көп сенаторлар, ямышарге борғанлар, көріп тұргенлар, ұзы құзлары бұлан хаминіп тұргенлары, хакикаттан мана давлатчы, ішларчылар бұлан ұнан көрі ғаплашыны еткізі бірсін, шүнтір бірілсін, шул ойқайға хүджетлер хақыда, молеви тарафтан бұны бұлан бан болсын, харбиттал кішіларге алуғыды саволарге жауап бергенден көрі. Мархамат, машу вебинарды бір сөт әжіраттық мұн, бір сөт ішіде мархамат саволар бұрлығыны берейінлер, екі сізіне танешлер сізге қанақа савол бері аптылар, бізге берге әтіп көйінлер, біз сізлерге берді чүнтір береміз, сіз мархамат оларға еткізі бересіз. Чүн епсіз мұн? Одамлар савол берсе, демек қызық епті. Савол бермаса, демек бефак бұл епті. Чүнкі айнықсы яңгел ойқаларға албатты саволлар бұлөділер. Поэтому сізлерден қанақа савол бұлсаға, қоттыржан берейінлер. Плюс, машул ойқа немаге айнан, мысалан, анча көп авзалеклары бұл. Ең біріншісіні авзалегіні, ұшасыны сізді, ұша бұл любой обхавода, любой иклимді құрылса бұларкен, соғықтамы, ісіқтамы, қорпайтамы, мәне масыма қорпайта тоғылар дәге, как нема, түне бекетілады. Самолет, ям, қорғу нема бұлса, ям, өтіш, как это, туман, немандыр туман бұлса, екі күчлі шамол бұлсам, юролмайдылар. Бізі кіз қайвайға шынака тұсытлары ең. Кім тұсықлар асысын? Одамлар, ішінмейді ғонлар. Лекен, анча көп ішіншілі одамлар бұлса, ішініді ғон инсонлар шул ойқаға құшылса, масына вебинарымызда ям 10 күші, 15 күші емес, амана масына 15 күші еді, қозыр 10 күші бұлды. 5 күшілер түк епті, қайт епті, түк епті, қайт епті. Бұл балки интернет орқалы шынака бұл еділер масына, да? Балки ұзы ічідегі қаршылық орқалы шұпқаланыш бұлса, мұны айтып қойайда. Кім бұл қозырдегі вебинарға, екі еңге қызы қарлы малымыт іштенлерге техника подвадет қылыяпты, дейлік интернет бұзылыты, свет ұчырылыты. Демек шул ойқаға екі шұпқаланыш қалем бұл, екі ұзыңызге шул ойқада қатнашкеніні шұпқаланыш бұл. Шұпқаланыш сізіне қайотыңызда тұсықларыны чақырады, айтып қоя. Шуни үчін айнан сізлер кейшілмейді ғоны. Адамлар пайда болу яптылар, айнан сізлерді молеви тарафтан пүл топланма яптылар, имконият болмай, немайға шұпқалан япсыз. Шұпқаланыш инсонаны ұнта қадам орқаға тортады. Ұндан көрі сіз олға үрмокчымысыз, мақсадыңызны ерішмокчымысыз, шұпқаланмай. Узыңызге қарор қылдыңыз ма? Шу қарор қандай қылдыңыз? Ишоныш орқалы, фактлар орқалы, йоныш орқалы, рухы йонды, мия қызықы бұлды, машу одымлары бұлан танышып, лойханы бұлан күрішіп, ишондыңыз ма? Олға, юрин, мақсадыны ерішін. Атрофыда ишонады ғон бұлады, ишонмайды ғонлар бұлады, оларға ақсадыңызны әжіратмастан, ең біріншісіні өзіңізге ишонып, олға. Қанча көп одамлар ишонса, білерсізлер, 5% ақолы қызықы болса, азол болса, ұша мамлакатларда, ұша пайттан бошылап, имкониятлар очылады, ба құрылыш
davomisini bo'ladi. Poyetom O'zbekistonda tezroq buni qurilishi uchun kamida 5% bu loyihaga qiziqish kerak-da. Ancha ko'p odamlar, minglab qo'shilganlar, butun dunyoda bilasizlar 500 mingta insonlar bunga qiziqyaptilar. 200 ta mamlakatlardan a'zo bo'lyaptilar. 50 ta mamlakatlardan predzakazlari bor. Mana hozir Arabiston Emirati bu qurilyapti, Belarusiyada bu qurilyapti-da. Xudo xolasa mana O'zbekistonda ham qurilish bo'yicha Belarusiyada, Qozog'istonda уже bir qancha ishlar buni qilinibdi, da уже tayyorgarlik bo'lyapti, hujjatlar tarafdan, moliyaviy tarafdan. Endi aholi tarafdan ham harakatlanaylu, mana tezroq shunaqa chiroyli loyiha bizning hayotimizga kirsin, bizning mamlakatimizda rivojlansin, da o'sha narsalar. Mana bu sizga nimaga buni qo'shildim? Sizga bitta hikoya aytmoqchiman, da? Hikoyalarini, hadislarini, hikoyalarini o'sha kim yaxshi ko'radilar, chatda plus ko'p qo'yinglar, chunki o'zingiz bilasizlar-da, boshidan o'sha qorin paydo bo'lishdan oldin qachon payg'ambarlaringiz o'shasini yashagan, u hadisalar orqali aytib qo'yganlar. O'shani hadislarini bir-biriga aytib qo'yganlar, tarqatilganlar, ishuni orqali keyin buni narsalarni qorong'i ichida keyin to'planganlar haqiqatan o'sha ancha katta dinga aylanib ketdi. Avvalo oddiy hikoyalardan, hadislardan boshlaganlar. Nimaga? Chunki haqiqatan odamlarga 100 ta fikrlar aytgandan ko'ra bitta hadis, bitta hikoya, bitta nima desam bo'ladi, mana aytib qo'ysangiz, vot qiziqarliroq tarafdan ham, rasmli tarafdan ham, ichidagi ma'nosi, любой этакта ma'nosi bor. Lekin ko'pchilik odamlar buni ma'nosini tushunmaydilar. Yoki nima desam bo'l, faqat tipida qaraydilar. Mana masalan, men sizga mana shu sini qisqacha o'sha hikoya aytmoqchi edim, misol keltirmoqchi edim. Ishonaman, shu narsalarni sizga Skywayda rivojlanishiga va atrofdagi odamlari bilan va to'siqlari bilan shug'ullanishiga yengillashadi-da. Qanday qilib? Mana fil-da, bu o'zbekcha fil deyiladi-da, to'g'rimi? Men ilgari bilasizlar, o'zbek tili bilmaganman. 4 yilmi, 5 yil ichida endi o'rganib bo'ldim. 38 yoshman. 38 yoshda O'zbekistonda yashasa ham, 5 ta tillarni bilsa ham, o'zbek tili yaqinda o'rganib bo'ldim. Poyetom ancha ko'p narsalarni sizga rahmat, shogirdlarimga rahmat, klientlarimga rahmat, ular orqali o'rganib bo'ldim. Demak, mana slon fil ekan. Masalan, bitta bola dadadan aytyaptilar, so'rayaptilar. Dadajon, mana hayvonot bog'iga borib, nimaga fil shunaqa katta hayvon, shunaqa kuchli hayvon? Ancha ko'p odamlar uni yonida turganini ko'ryaptilar, lekin haqiqatan mana shu fil o'zini kuchini foydalanmayapti va o'shasini oddiygina arg'amcha bilan bog'lanib turib, ahqa-baqqa uncha ketolmaydilar. Eshakka o'xshab, masalan, molga o'xshab. Nimaga? Unda kuchi yetarli-ku chiqib ketish, qochish, erkin bo'lish. Hayron bo'lib, dadadan so'rayapti bu narsalarni. Nimaga o'sha filida kuchi yetmayaptimikin? Kuchi yetadi-ku o'sha narsalarni. Shuning uchun qachon sizda vot u aytyaptilar o'sha dadasini, o'sha bolaga, hayron bo'ladigan bolaga aytyapti. Bilasizmi, qachon o'sha fil hali kichkina bolacha edi, как kichkina slonyonok deyiladimi? Qachon u bolalikda hali kichkina bo'lganda, uni mana shu argamchani bilan, katta kichkina argamcha bilan, kichkina mixini bilan qilib yerga bog'langan. O'sha kichkina filcha harakat qilib, erkin bo'lay, qo'ycha, erkin, mustaqil bo'lay, baxtli bo'lay, xotirjam bo'lay deb qo'chishga harakat qilganlar, unga hali o'sha paytda kuchi yetmagan. Bir marta sinab ko'rdi, ikki marta, 100 marta sinab ko'rgandan keyin o'sha oyog'ini o'sha qonlashgan, o'sha og'rigan deb kuchi yetmaganda charchagan, yana harakat qilganlarga sekin-sekin taslim bo'lib, a, demak, taqdir ekan, iloji yo'q ekan deb
taslim bo'ldi, qurbon bo'lib, taslim bo'lib, demak shunaqa nasib ekan shu hayotiga, bog'langan hayotdagi yashashimga, imkoniyatlarini, erkinligini ham foydalanmasligiga, demak shunaqa iloji yo'qligiga taslim bo'ldi. Sekin-sekin katta bo'lsa ham, ammo miyada shu fikr qoldi. Men hech narsa epla olmayman, qila olmayman, chunki bir qancha harakat qildim-ku, epla olmadim-ku, qila olmadim-ku, demak shu taqdir ekan deb. I katta fil bo'lsa ham, mayda mix bilan, arg'amcha bilan bog'lansa ham qochmaydi, ketmaydi, ketishiga harakat ham qilmaydi, chunki taslim bo'lgan. Ancha ko'p o'zingiz qarasangiz, o'rtoqlaringiz orasida, tanishlaringiz orasida, hatto qarindoshlaringiz, katta yoshga kirgan qarindoshlaringiz orasida shunaqa qo'rqitadigan, ichidagi kichkina filcha o'tiradiganlarni turibdi. Baribir epla olmayman-ku, baribir kuchim yetmaydi-ku, baribir o'sha qachondir harakat qildim, epla olmadim-ku, demak bu safar ham epla olmayman deganlar, o'ylab turadiganlar bor. Tushunyapsizmi? Mana Dilbarxon aytib qo'yapti, rahmat unga ham. Barakalar, juda ta'sirli hikoya. Meni xursand qildingiz. Xursandman. Sizni xursand qilganingizdan tashqari, asosan qanaqa ma'nosi bildirmoqchi edim men. Qani o'sha chatda yozingchi, mana shu nimaga sizga shu hikoya aytib qo'ydim? Nima sizga ko'rsatmoqchi edim? Aynan sizda qanaqa fikr uyg'onsin? Qanaqa sizga ta'sir bo'ldi? Mana to'g'ri bo'rimizga shukr. Xo'p, minnatdorman siz menga shunaqa shukr bildiryapsiz. Sizga qanaqa bu hikoya ta'sir qildi? Ichingizda qanaqa fikrlar, g'oyalar paydo bo'ldi, uyg'ondi? Ha, shunaqa ekan deb, qani o'sha inglizcha deganini insight, da? O'sha yondirdigan fikr, qanaqa motivatsiya o'zingizga oldingiz shu hikoya orqali? Qani chatda yozingchilarchi? Kutib turaychi, haqiqatan men yetkazib bermoqchi bo'ladigan ma'nosi yetkazib berdimmi men? Anvar akaga gap yo'q, gap bo'ldi. Mana shunaqa fikrni, harakatsiz fildan harakatli cho'moli yaxshi. Malajon. Yangi maqola uchun xursandman. Ha, demak, sizning fikrda albatta harakat baribir qilishi arziydi, da, Anvar akada. Xo'p, Naziraxonga o'sha ortga yo'l yo'q, faqat olg'a. Ha, taslim bo'lmasligiga shu aynan o'shasini baribir yana harakat qilishi kerak. Tusqlar bo'lganda bir ikki marta sinab ko'rdingiz, epla olmadingiz. Demak, umuman epla olmaysiz, gap emas. Aslida muvaffaqiyatchilar orasida shunaqa maqol bor, shior bor. Nima degan muvaffaqiyat? Muvaffaqiyat deganini 10 marta yiqilsangiz ham 11 marta turish, oyoqlarga turish. Bu ya'ni nima deganini? Yiqildingiz, yiqildingiz, turdingiz, yiqildingiz, turdingiz, yiqildingiz, turdingiz. Ko'pchilik odamlar 1-2 marta yiqilganda taslim bo'lyapti. Mana xuddi shunaqa filchaga o'xshar. A, yana yiqilaman deb, a, epla olmayman deb. Masalan, yana tusqlar bilan uchrashganda bir past taslim bo'lyapti. Eslaydilar o'sha epla olmadim-ku o'tgan safar. Muvaffaqiyat erishadigan insonlar, yetakchi bo'ladiganlar insonlar, moliyaviy erkinlikka shoshiladigan insonlar, baxtli yashashiga xohlaydigan insonlar yana harakat qiladi, sinab ko'radi va yiqilgandan keyin yana turib, epla olmagandan keyin yana nima qilsam epla olishim uchun deb o'z ustida ishlaydilar, harakat qiladiganlar. Yiqilgan kurashga to'ymasligi. Vot aslida isbotlangan narsa. Mana 10 marta yiqilsangiz, 11 marta turaverasiz, muvaffaqiyatli bo'lasiz deb deganini aslida isbotlangan narsa. 3 marta yiqilingchi, lekin 4-chi marta уже yiqilmaysiz, faqat tepaga ketasiz. Mana kimni bo'ylarini, tarixlarini, tarjimai hollarni o'rgansangiz, 2-3 marta yiqilgan xolos уже yetarli bo'ldi, faqat olg'a. Nimaga? Chunki ichida ishonch kuchini undan ham o'sgan. Epla olaman, epla olaman, epla olaman. Erishaman, erishaman, erishaman deb, da, o'sha kichkina filcha o'xshab, tusqlarni qo'rqib gap emas.
Плюс албатта, манамашельда конфуция деген сузанэм, учиться и не размышлять, напрасно терять время, размышлять и не учиться губительно дегенэнэ. Яна канака маносэнэ. Агар сіз укайсыз, бұрор нэрсэ урган япсыз, лекин тахлил кылма япсыз, узынгыз кандай амалга ошырышы мүмкін екен, нема кылсам бұлар кен дей, ойламайсыз, демак бекорда вақтын ажыратыңыз ушал кышыга, хам пулыны ям. Масалан, мен бір қанча мамлакатларда ўрганганман, малака ўширганман, лекин ҳақиқатдан ўрганганман, амалга ўширишига чала мала қилганман, таҳлил қилмаганман, бу ҳақиқатдан ҳаётимга кераклими, йўқми деб ўйламаганман, фақат билимга истаганман. Бу ўзим ичимдаги рухим, дилим, жоним шуни оркали хурсанд эди. Унга миннатдорман, Худога шукр. Аммо ҳақиқатдан tahlil qilish ham kerak va hayotidan o'rgangan narsalarni amalga oshirishini ham foydalanishini ham qanday qilib qilsa bo'larkin deb o'ylab turishingiz kerak. Agar faqat o'ylab turyapsiz, o'rganmasangiz, bu вообще foydasini bera olmaydi, zahar ham berishi mumkin. O'ylayverib, o'ylayverib, haqiqatdan mana haqiqiy bilim olmayapsiz. Shuning uchun ham o'rganish kerak, ham o'rgangan paytda fikrlashingiz kerak, xulosa chiqarishingiz kerak. Mana mashhur ham Dilbarxon yozyapti. O'zi kichkina bolajonda shunday katta tafakkur rivojlanishida muvaffaqiyatga intilish. Da, to'g'ri, o'sha uchun bu bolalikdan boshlab bo'lishi kerak. A ertalabni kechgacha o'tirganlar, bolalarining haqida kelajagini o'ylab, pulini to'yga, muyga o'qishga qilaman deb ishda ertalabni kechgacha band bo'lib, uyga kelib charchab, bolalarga baqirib, "Ey, o'sha yerga bor o'yna, menga tegma" deb deganda qachon ulgurardi bolasiga tarbiyasi yetkazib berish, o'zini fikrlashini yetkazib berish, hayotiga tayyorgarlik ko'rsatishini. Asabiy bo'lsa, charchagan bo'lsa, vaqtini yetarli bo'lmasa. Shuning uchun bu tarafdan Skyway'da xursandman, chunki bu yerda passiv daromadiga yo'llar ochyaptilar. Siz bunga 1-2 soat kuniga ajratsangiz, ham yetarli pul keladi, ham qotirjon boshqa vaqtlarini yaqin odamlarga ham bag'ishlanasiz. Ham ertaga endinga aksiyani sotgandan keyin, dividendlar olgandan keyin ancha moliyaviy tarafini, moliyaviy sharoitini yaxshilantirasiz. Undan ham ko'proq yaqin odamlaringiz bilan mana butun dunyoga sayohat qilishingiz mumkin, hajga borishingiz mumkin, ham pul bo'ladi, ham vaqtingiz bo'ladi. Ko'p odamlarda pul bo'lsa ham vaqt yo'q. Qanday qilib ishini tashlayman, bir oyga aqqa-boqqa safarga ketaman-da, masalan. Poyetim bu tarafta mana o'rganavering sizlar uchun mana shu vebinarimiz ko'p qo'ydirdi. Mana 10 minut o'sha qolib ketgan, poyetim 10 minut qoldi. 10 minut ichida ancha narsalarga sizga ulgurmoqchiman, aytmoqchiman. Plus yana bitta narsasini Charles Darwin aytgan so'zlarini ham aytmasam bo'lmaydi. Poyetim bergan qushildim. Ayniqsa hozirdagi zamonda выживает не сильнейший, а восприимчивый к переменам. Яна канака маносыны. Энг кучли тыры колады гап емаз. Энг, нема десам болады, кана ёрдам беринчилар узбек тілі да чиролерок тарджима кылышым учу. Узгарышларге адаптация кылыш, мослашыш, вот, узгарышларге мослаштырыды гон, тырып қолады, күч, ең күчліден күра дегеніні. Өзгаруфчанлікке мочлашыш, мослашыш, да, ұшы нәрсесіні. Вот қозыр әнче дүниенде өзгарышлары бор. Әнче қиыншіліклер бұлса қам, бор, о мана карантин пайта, әнче көп офислар, фирмалар бекіт яптылар, магазинлар бекіт яптылар да, көпчілік таслим бұл япты, лекен көпчілік инсонлар бор, кем айтыптылар, аңа, демак, магазины бекетса хам, фирмы бекетса хам, мана оқыш курслары бекетса хам, мархамат, онлайнге отсам, онданан көбірок имкониятлары очылады. Демак, вақтым келді, онлайн оркалі бұны шоғаланыш. Яқын бор олмасам, шунтур бер оласам, орган олмасам, ішлі олмасам, одамлар ям кел олмасам, мана, мархамат, шу узгаруфчанларға мослашаман деп, ва бұны күчли тарафыны фойдаланаман. А, күчли инсонлар, зор бизнесменлар, йо, күтіп тұраман, неме болады деп, күтіп тұраман деп, күтіп тұраман деп, узгармапты, узгарышыны күркті, өзіге дейлік ішонмапты, но што күчі бұлсаям, пүл бұлсаям, лекен шу келген узгарышыларға фойдаланманымыз.
Xuddi shunaqa biziki Skyway'da. Hozir mana imkoniyatini foydalanaylik. Ancha ko'p odamlar уже onlinega o'tyaptilar, qiziqyaptilar. Sizga ham vaqt keldi. Onlayn orqali ancha ko'p odamlarga buni yetkazib berishi mumkin. Mana onlayn orqali taqdimotimiz o'tkazyapmiz, webinarimiz o'tkazyapmiz. Qayerda bo'lsangiz ham, marhamat, mana bitta joyda uchrashyapmiz. Ham o'sha xotirjam vaqt o'tkazgandan keyin boshqa ishlarni davomisini qilasiz. Shart emas yo'lga ahqa-baqqa vaqtini ajratish, yo'l kirani to'lash. Tekin webinar siz uchun qilyapmiz. Shu imkoniyatini foydalanib, shu o'zgarishlardan xursand bo'lib, boshidan qiyin edi, qayerga bo'lsaman, qanday qaraman, ko'p savollar bergansizlar. Marhamat, o'rgandingiz-ku, demak, bu yerda o'tiryapsiz-ku. Demak, o'sha o'zgarishlarga moslashtingiz. Ertaga endiga yana nimadir bilimini kuchaytirasiz. Boshqalar esa bitta tusib, "Voy, kira olmadim, bilmayman. Webinar nima deganini tushunmayman." Bu qanaqa inson? O'zgarishlarga tayyor emas inson. Biz Skyway'imiz ancha o'zgaradi hayotida. Ancha o'zgaradi dunyomizni. Demak, unga moslashtirishimiz, o'rganishimiz kerak va ko'proq insonlarga buni yetkazib berishimiz kerak. Yana bitta narsa, mana shu yerda yozib qo'ydim. Jim Rohn aytib qo'yganlar, uni mana shu insonini juda yaxshi ko'raman. Ancha meni psixologik tarafdan, motivatsion tarafdan, kuchli tarafdan ta'sir qiladigan psixolog Jim Rohn uni kitoblarni tanisdan topsangiz, o'qisangiz, ancha sizni ichidan kuchaytiradi-da. Aslida, masalan, sizlar musulmonlar, sizda hadislarda ham ancha ko'p narsalar yozilganlar. Faqat uni bir ko'zi bilan, bir quloqi bilan emas, chuqurroq o'qisangiz, o'rgansangiz va hayotiga amalga oshirtirsangiz, ancha dono fikrlari bor, ancha psixologik narsalari bor. Xolos, mana Jim Rohn aytib qo'yganlar. Odam ikkita tarafdan shakllantiradi. Bir tarafdan o'qigan kitoblardan, ikkinchi tarafdan atrofdagi odamlardan. Endi men sizga so'rayapman. Kitoblar o'qishga vaqtingiz bormi-ki? Masalan, men kitoblarni yaxshi ko'raman. Hozir kitoblardan ko'ra ancha ko'p YouTube videolari bor. Ammo ko'pchilik insonlar buni ham foydalanmaydilar. Plus, muvaffaqiyat erishish uchun kamida 2000 ta kitoblari o'qishi kerak. Buni uchun 20 yil ketar ekan. Masalan, o'zim ham sanaganimda, pasti 20 yil ichida 1000 dan kitobdan ortiq o'qiganman. Ertalabni kechgacha o'qisa ham, baribir mana hali 2000 gacha erishmagan, ammo ancha ko'p kitoblardan o'qiganim orqali ancha ko'p oliy ma'lumotlarga ega bo'ldim, ancha hunarlarga, malikalarga bo'ldim. Bu orqali ancha ko'p bizneslarga ega bo'ldim, bilimlarga. Xolos, imkoniyatlarga foydalanishiga minnatdorman o'qigan kitoblarimga, o'qigan kurslarimga. Nimaga masalan sizlarga aynan kitoblardan ko'ra mana shu webinarda qatnashsangiz, o'qishlarda qatnashsangiz tavsiya qilyapman. Ham kitob o'qishiga arziydi. Bu ketma-ket o'sha har bitta kitobini o'qisangiz hayratlanasiz, ancha olga o'tib ketasiz-da. Ayniqsa arziydigan kitob, haligini detektiv, detektiv roman gap emas-da. Ushasini arziydigan kitoblarni. Ham mana mashhur webinar paytida sizga ataylab eng kerakligini tanlaymiz. Sizga eng ta'sir qiladigan narsalarni tanlaymiz. Siz uchun mashhursini yerga yetkazib beryapmiz. Ancha vaqtingizni tejamkor qilasiz. Mana ustozdan nimaga aytyapsiz? Aytyapsizlar, maqol bu. Otadan ko'ra ustoz nimadir etib, как это ulug'mi deyiladimi? Bu gap emas. Prosta ustoz otangiz sizni kelajagini bag'ishlanish uchun o'ziga vaqtimcha ajrata olmaydi. Ustoz esa o'z mahoratini ustida ishlashi uchun ancha shu narsalarga vaqt bag'ishlanadi, harakatlar bag'ishlanadi-da va shu bilimga tayyor. O'sha uchun uni har bitta so'zini urug'ini bor, o'sha dono urug'ini bor, tillaga tepa-teng narsalarni. Поэтому kitobda bor narsalarni ustozda ichida bir qancha kitoblar turibdilar. O'sha uchun mana Anvar akadan havas qilyapman, ancha unda bilim turibdi, ancha yetkazib beryaptilar, aytyaptilar. Buni faxrlanish kerak. Mana bugun soat 8:00-da uni darsini dublikatsiya haqida, moliyaviy rivojlanish haqida, mana shu seshanba kunida o'sha narsalarni ancha sizga bilimimiz yetkazib beryapmiz-da, foydalansangiz bo'ldi. Endi odamlar haqida mashhur rasmlarni bu ham aytmasam bo'lmaydi. Masalan, 15 kishidan hozir 9 kishi qolib ketgan bo'lsa, demak 6 kishilarga shu narsalarni eshitishga nasib emas ekan. Balki kimdir zapisda ko'radi, ammo zapisdan ko'ra o'shasini shaxsan eshitganda
shu energiya bu olganda bu ancha narsalarni bo'ladi. Mana bilasizlarmi, mana shu qisqichbaqalarda deyiladi. Psixologiyada shunaqa ham o'sha effekt krabov deganini bor. Kim meni psixologik darslarimda qatnashganlar biladilar. Buni ancha tasarrufchan hikoyasini ham bor ekan. Men sizga buni haqida ham hikoya aytmasam bo'lmaydi. Poyatmo yana bitta hikoya eshitishga tayyormisizlar? Ishonaman, o'sha yaxshi fikrlarga ega bo'lasizlar undan keyin. Shu narsa menga 10 yil oldim, Toshkentga borganimda hech kimni tanimaganman. Kuchim tag'imda deyarli pul yo'q edi, da 1-2 oyga yashashimga boradi xolos. Hech kimni tanimadim, ish yo'q edi, propiska yo'q edi, tanishlar, bilishlar yo'q edi ki menga yordam beradi ish topishiga. Oddiy bo'ldi-da, oddiy o'qituvchi, yolg'iz onam, kichkina bolam bilan Toshkentga poytaxtda yashamoqchiman. Bolam uchun yaxshi kelajagini bo'lishi uchun onamni ham pensionerka ham o'sha yerga olib ketmoqchi edim, olib ketdim-da. O'shasini ular uchun sharoitlar yasatib uchun men boraman, Toshkentda yashayman, poytaxtda yashayman, shu imkoniyatlarni foydalanaman deb faqat shu niyati, o'zim ishonchim bilan bordim. Eplab oldim, ishlarni topdim, ancha hamma narsalarni, ancha ko'p imkoniyatlarni topdim. Bir necha yil o'sha yerda 6 yil, 7 yil pachta yashadik Toshkentdamiz. Ancha imkoniyatlarni ochilganlar shu ishonchim orqali. Ammo atrofimda ancha ko'p ishonmaydigan insonlar bor edi. Meni ruhi pastayishiga harakat qiladigan insonlar bor edi. Eplay olmaysan, bir kunda, bir oyda qaytasan deganlar bor edi. Tanishlar yo'q bo'lsa, Toshkentda ish topa olmaysan deganlar bor edi. Pul yo'q bo'lsa, tanishlar yo'q bo'lsa, propiska yo'q bo'lsa, qanday qilib Toshkentda yashaysiz deganlar edilar bor edi-da. Masalan, yolg'iz ayolsiz qanday qila olasiz? Xolos, ishonmagan insonlar bor edi. Mana mashhur qisqich baqalarni rasmni nima uchun qilib qo'ydim? Mana o'sha tasavvur qilinglar, paqirda bitta bo'sh paqirga bitta qisqich baqani ko'p qo'ysangiz, chiqib ketadi. Xotirjam chiqib ketadi. O'sha uchun o'sha paqirni tepadan bekitish kerak. Agar siz o'sha paqirga ikkita qisqich baqani ko'p qo'ysangiz, tepada uje bekitish shart emas. Ikkitasini ham chiqib keta olmaydilar. Mingta bo'lsa ham chiqib keta olmaydilar. O'sha uchun dengizda qachon o'sha qisqich baqalarni ushlayaptilar, tutyaptilar, tepada bekitmaydi. Baliq bekitadi, yana nimadir bekitadi. Qisqich baqalarni savatini bekitmaydi. Kerak emas deb aytayapti. Nimaga? Ot o'ylab turingchi. Eshitganlar. Chunki qachon bitta qisqich baqan endi erkin bo'lay, tepaga chiqib, harakat qilib, bo'sh bo'lay, erkin bo'lay, dunyoga, o'z dengizga qaytay deb harakat qilish boshlansa, tagidagi mehrli do'stlar uni oyog'ini ushlab turib, pastga tortish boshlanadi. Tinchlikmi deb, biz eplolmayapmiz, siz eplolasizmi? Bizni yeb qo'yadi, siz erkin bo'lmoqchimisizmi? Yo'q, baribir qila olmaysan, baribir qila olmaysan, it tortadi. Ular qila olmayapti, demak siz ham qila olmaysiz. Baribir befoyda-ku, taqdir ekan-ku. Qayerda yashaysan, kimsan, o'ziga qara. Mana men qila olmadim, siz qila olmaysiz ham. Deganlari atrofingizda o'rtoqlar, do'stlar bormi, tanishlar bormi, qisqich baqalarga o'xshaydiganlar? Masalan, ularga Skyway haqida aytganingizda, jinnimisan, tinchlikmi? Baribir bo'lmaydi. Pul bekorda ketarkan, u qachon bo'ladi? Undan ko'ra mashhur qilsa bo'larkan, deganlari bormikan? Baribir bu nasibmas ekan, deydiganlar bormikan? Tinchlikmi deganlar bormiki sizda? Mana qisqich baqalarga o'xshaydigan odamlar. Qo'shilaman gaplaringizga, ayniqsa yaqinlar, to'g'ri. Ayniqsa yaqinlarimiz orasida shunaqa bor. Endi Robert Kiyosaki aytgan, yaqinlaringiz bilan, tanishlaringiz bilan, do'stlaringiz bilan, kim bilan siz 5 kishi ayniqsa atrofingizda sanab chiqsangiz, kimda yaqin yuribsiz? Kim bilan gaplashyapsiz, ertadan kechgacha fikrlashyapsiz, nimadir qilasiz deb. Ular qanaqalar qarang. Agar ular kasal, shubhalanuvchan, kambag'al, o'ziga ishonmaydiganlar, qisqich baqalarga o'xshaydiganlar, tasavvur qiling, siz
Xursand, sog'lom, boy, baxtli, erkin bo'lasizmikin? O'zingizda atrofingizda shuncha ko'p qisqichbaqalar bo'lsa, o'zingizda kuchi yetmasligi mumkin. Chiqib ketishiga, o'sha uchun bir pas taslim bo'layapsizlar. O'sha uchun qachon siz kimdirga aytyapsiz, u endi yoni, endi xohlaydi, uyga kelib, uyda qisqichbaqalarni unutyapti. Tinchlikmi? Ayniqsa ayollar erkaklarga aytib qo'ysa, erkaklar ancha shubhalanuvchanlar bo'lsa, unga xotin kelib, tim bo'la xotin shu fikr aytib qo'ysa, ayol-ku deb, he, meni ayol hayotini o'rgatadimiki? Ayol meni boy qiladimiki deb. Bo'lmaydi-ku unga. Nima keragi bu? Hech bo'lmasam zo'r bo'lardi, agar aytib qo'ysa, o'zingiz pul topsangiz qilavering, meni tegma. Shunaqalar bormi erlaringiz tanishlab erkaklarni? Undan ko'ra shu erkaklarni mana shu yerga vebinarga olib keltiring. Anvar akaning günlarga olib keltiring. Mana shu yerda yetkazib beramiz, tushuntirib beramiz. O'zingizda kuchi yetmasligi mumkin shu narsalarga. Agar uydan qarab turyapsiz, ular yonma-yon o'tiraversin, ko'rib turaversin. Haqiqatan bu loyihaga qo'shilganini arziydi. Aks holda ular sizni taslim qilishini, pasaytirishini harakat qiladilar. Ichingizda ishonch rivojlaning, maqsadiga ishonib harakat qiling va agar sezyapsiz, shu odam sizni pastga tortmoqchimi, sizni nima baxtidan, mo'lavergilikdan orqaga qaytirmoqchimiki, bu sizga do'stmi, dushmanmi? Ichidan u sizga yaxshilik tilaydi, ayniqsa yaqinlardan. Masalan, o'zim onam ancha ko'p narsalarga ishonmaganlar, jinimisan deganlar masalan. Yaxshi, minnatdorman, yonimda o'sha o'g'illarim, bolalarim menga ishonib, epla olasan, qila olasan, davay buni qilaylik deb, sinab ko'raylik deb ishonganlar, quvvatlashganlar. Va ustozlarim menga ishonganini minnatdorman. Shogirdlarim menga ishonganini minnatdorman. Shuning uchun mana shu yerda sizga o'tirib yetkazib beryapman shu gaplarini, shu loyihada ham, boshqa bizneslarda ham qatnashganimni imkoniyatini foydalanganman. Chunki ichimda kuchli edim va atrofimdagi harakat qilganman ko'proq ishonchli, intuitiv domlar bo'lsin. Va qisqichbaqalardan iloji boricha uzoqroq bo'lish yoki bitta kvartira ichida yashasangiz ham, yoki yonma-yon ko'p marta uchrashsangiz ham, iloji boricha suhbatlashish oddiy mavzu haqida, g'oyalar haqida aytmasdan, fikr haqida aytmasdan ishonmaydimi? Yashaversin, yuraversin. Asosiy narsa sizni pastga olib ketishga harakat qilmasin. Boshlaganda tak, qisqichbaqa bo'lmasdan yoki men bilan yuravering yoki menga xalaq bermang. Onamga shu dedim. Avvalo xafa bo'ldi, lekin haqiqatan keyin ishondi, o'zi ham faxrlandi. Haqiqatan qizim kuchli bo'lib shu narsalarni erishdi. Yo'q, qila olmaysan, nima keragi bor deganini onamga aytdim. Yordam bera olasizmi? Menga shuncha ko'p 1000 dollar oyiga topishim kerak. Ikkita farzandlarim bor, ularga to'y-muy qilishim kerak, o'qishim tayyorlanishim kerak, kelajagimni qilishim kerak. Ancha ko'p orzularim bor, uni amalga oshirtirmoqchiman, qilmoqchiman, sayohat qilmoqchiman. Epla olasizmi o'zingiz pensiyadan? Vrach bo'lib millioner bo'lib ketdingizmi? Qo'shimcha ishlarni qilganingizda bo'lardi. Lekin ayol bo'lib, u ham ikkita farzandlarini o'zi boqdi. Shu narsalarni, darslarni yo'q edi o'sha paytda. Yonida ustoz yo'q edi, faqat qisqichbaqalar atrofida bor edi. O'sha uchun u bechora bo'lib, mana o'ziga ishonmagan, o'sha menga ham ishonch bildirmagan, chunki bilmagan qanday qilib ishontirish. Chunki o'zi epla olmayapti-ku, o'sha uchun menga epla olmasangiz-chi qizim, xavotirlangan. Undan ko'ra dedim, davay, ishonmasangiz, men o'zimga ishonaman, Xudoga ishonaman, ustozimga ishonaman, bu loyihaga ishonaman, taqdirimga ishonaman, bu tarafdan yaxshilikka ruhim meni olib boradi, jonim meni ko'rsatadi o'sha yo'lini, o'sha yerga boraman deb, o'zimga ishonaman. Не можеш помочь, не мешай деганini. Yordam bera olmaysizmi? Bo'lmasam xalaq berman. Все, и ularga vaqt ajrata olmanglar, ishontirmanglar. Vaqt kelganda, nasib kelganda xohlasa sizga qo'shiladi. Birga boy baxtli siz bilan ham ketaveradi, erkin ketaveradi. Ishonmaganlarga vaqt ajratmanglar, asab ajratmanglar. Endi yana bitta narsasini ko'rsatmasam bo'lmaydi. Yana sizlarda где-то так 5-8 minut balki ketaverkan vaqtingiz bormi-ki? Qani chatda yozib qo'yinglar. Yana 5-8 minutga eshitishga tayyormisizlar? Tez-tez tezlashtiraman, o'sha ko'rsataman. 5-10 minutga vaqtlaringiz bormi-ki?
Ana muqaddasxon yozdi. Ha, albatta, rahmat, xursandman. Mana mana shu jadvalini ko'rsatmoqchiman. Easy hour jadval deyiladi. O'zingizga ham agar daftar bilan ruchka bilan quryapsiz, o'zingizga chizsa bo'lar ekan yoki screenshot qilsa bo'lar ekan. Bu nima deganini? Vaqtlarimiz hammalarga tepa-teng 24 soat sutkada. Nimaga bo'lmasa, muvaffaqiyatli insonlar, milliarder insonlar, milliarderlar 5% aholi ko'pchilik esa shuncha bo'y qatorlarga kirmaydilar, epla olmaydilar, hech narsa ulgurmaydilar. Masalan-da, mana shu vebinarga chaqirganingizda qancha ko'p odamlar sizga aytib qo'ydilar: "Vaqtim yo'q, ulgurmayman, ustalarim bor, o'qishlarim bor, ishlarim bor, yig'ilishlarim bor, to'ylarim bor." Yoki uxlab qolyaptilar. Masalan, kimdir soat 12gacha uxlaganlari bor. Masalan, biz ham ertalab uxlashni yaxshi ko'ramiz. Ammo qachon muhim, zarur tadbir kelyapti, unga qarab budilnik qilyapmiz va harakat qilyapmiz. Nima uchun? Chunki bu biz uchun muhim. Mana Nazira ham, Leonid ham, Dilbar yozdi, hatto yorman. Rahmat. Mana paytim sizga yetkazib beryapman, harakat qilib shoshilyapman, shoshilyapman, sizga tez yetkazib berish. Hayotimizda muhim narsalar bor, muhim emas narsalar bor. Ko'pchilik atrofimizdagi qisqichbaqalar, haligini oldingi rasmini mana sizga, qisqichbaqalar, ularning fikrida muhim narsalar siz uchun va o'zingiz fikridagi muhim narsalar farqlanadi. Masalan, siz uchun erkinlik muhimmi? Mana chatda ko'p qo'yinglar, men aytyapman, chatda plus ko'p qo'yinglar. Erkinlik muhimmi? Moliyaviy erkinlik muhimmi? Baxtli bo'lishi muhimmi? Moliyaviy rivojlantirishi, ma'naviy rivojlanishi muhimmi? Farzandlarni kelajagini tayyorlanishi muhimmi? Sog'lom bo'lish, kuchli bo'lish, baxtli bo'lish muhimmi? Kelajakda xotirjam o'zingiz sayohatda yurib, dam olib, o'zingiz ma'naviy rivojlanish bilan shug'ullanib, sevimli mashg'ulot bilan shug'ullanib, pul esa sizga xotirjam kelaveradi masalan. Muhimmi? Yonida yaqin odamlari bilan borib, birga bo'lib, birorta joylarga qiziqib, borib, shug'ullanib, o'z ustida ishlab, o'sib, shaxsiy o'sish siz uchun muhimmi? Kelajagini imkoniyatini foydalanib, kelajagini undan ham yaxshiroq qilib muhimmi? Kimdir uchun serial ko'rishi muhim. Voy, bugun televizorda yangilik ko'rsatadi, shu muhim. Futbol ko'rsatadi, shu muhim. Sinfdosh yig'ilishlari bor, shu muhim. Yana nimadir muhim. Hammalarda har xil. Shuning uchun, agar siz o'zingiz bilasiz, sizning maqsadingiz uchun nima muhim, nima muhim, muhim emas, sal ruhatini tuzib, o'zingiz ichida buni bilsangiz, qachon inson sizga aytadi: "Shu qilingchi, boraylikchi, qilaylikchi?" o'zingizga savol bering. Bu men uchun muhimmi? Zarur ko'rinishi mumkin. Lekin agar siz o'rganasiz muhim narsalarga vaqt ajratish, muhim emas narsalarga vaqtini surilish, kelajakkami, qachondirmiki yoki vaqtcha kerak emas deyish, yo'q deyishni ham ba'zan paytlarda o'rganishingiz kerak. O'zingizga ha, boshqalarga yo'q deyishni ham o'rganish kerak. Ko'pchilik odamlar teskari yashaydi. O'ziga yo'q, boshqalarga ha aytyaptilar. Chunki yaxshi qiz bo'lay, yaxshi odam bo'lay, yaxshi o'g'il bo'lay, yaxshi xotin bo'lay, yaxshi eri bo'lay deb, yaxshi inson bo'lay deb. Aslida ichingizda muhimligini tushunsangiz, o'zingizni qadrlansangiz, qachon o'zingizga albatta ha deyishi kerak, tushunasiz va boshqalarga yo'q deyishi o'rganasiz. Masalan, o'rtog'ingiz yig'ilishingizga chaqiribdi. Seshanba kuni soat 10 dan 12gacha yig'ilishimiz bo'ladi deb. Bormasangiz bo'lmaydi, xafa bo'laman deydi. Siz esa bilasizlar, siz kayvega qo'shildingiz, vebinarda qatnashmoqchisiz, ham tantanada qatnashyapsiz. Masalan, eng zo'r yetakchi bo'lib 2020-yilda O'zbekistonda ham komandangizni qurib, yetakchi bo'lmoqchisiz, ham ertaga endiga farzandlar uchun moliyaviy erkinligiga olg'a ketmoqchisiz. Buni albatta ustozdan o'rganishi kerak, tushunishi kerak, yo'lini ko'rishingiz kerak. U esa sizga yig'ilishga chaqirdi. Nima deyishingiz mumkin? Uzr yoki yig'ilishimiz so'ralaylik.
Yoki boshqa paytlarga boraman. Skyway bilan o'qishim bor, shug'ullanishim bor. Ustozimni hurmat qilib, uni gapini eshitmoqchiman va o'zimni shaxsan rivojlanmoqchiman. Boshqacha insondan ham yaxshiroq inson bo'lmoqchiman. Bu men uchun muhim. Shuning uchun xafa bo'lmang. Xafa bo'lsangiz, bu sizni hislari, tuyg'ulari. Marhamat, nima qilsangiz qilaver, mana yig'ilishimga pul. Marhamat, o'tiringlar, baxtli bo'linglar. Menga onlayn orqali salom jo'natinglar. Men Nargis safarga qo'shilaman. Yoki aynan siz bilan ertaga alohida kafega borib o'tiramiz, shashlik pashlik yeymiz, gaplashamiz. Ammo seshanba kuni soat 10dan 12gacha menda boshqa muhim narsalarim bor. Tushunyapsizmi? Farqini sezyapsizmi? Yana bitta narsa, ko'pchilik shunaqa bilasizlar bor. Mashina bor odamda, delavo odamda, mashina bor, shaxsiy uydagi mashina bor. Uni onasimi, xotinmi borib, endi hozir karantin payti emas, men standartni narsalarni aytayapman, siz karantin payti ham buni qilsa bo'larkan. Endi to'ylarda o'tiribdi. I telefon qilibdi. O'sha odam endi kimdir bilan hamkorlikda gaplashdi. Endi unga taqdimot yetkazib bermoqchi. Endi muhim ishini haqida o'ylab turib, loyihani o'tirib, onlaynda biror narsa shug'ullanmoqchi, o'tiribdi, band bo'lib. Telefon kelyapti. Onajon telefon qilibdimi, xotin telefon qilibdimi, da opa singillari telefon qilibdi. Oy dadajon, oy o'g'limjon, oy asalimjon, jon ukam, mana bizda to'yimiz tugadi, uyga olib keting endi bizni. Yoki bizga bozor kerak edi, olib kelib turing. Bu zarur ish. Lekin o'sha siz uchun nima muhim? Hozir mana shu ish bajarishinimi yoki ularni olib ketish? Ikkalasini ham muhim deyishingiz mumkin-da, chunki ham yaxshi o'g'il bo'lmoqchisiz, ham o'shasini yaxshi aka, yaxshi eri bo'lmoqchisiz, ham yaxshi ish qilmoqchisiz-da, ham xavotirlanyapsiz. Hamma shu loyihada qatnashmoqchisiz, balki birorta biznes bilan shug'ullanmoqchisiz, balki aynan muhim o'qish bormikin sizda, loyiha bormikin, yonidagi sheriklar o'tiribdi, aynan biznes sheriklarida, partnyorlarini, yoki bankda o'tiribsiz. Is qilish boshlig'i nima qilay? Marhamat, onlayn taksimi? Poloncha-moloncha joyga, poloncha-moloncha ayolga, mashinaka-mashinaka qiling, men sizga plastikim orqali pul to'larman, deb. Yoki menga oldimga kelasiz, shu pulini kelganini ham, olib ketganini ham o'zim bu yerda naqd beraman. Demak, любой narsa hal qilsa bo'larkin. Faqat sizdan nima muhim? Qaysi biri siz uchun muhim? Oldinga qo'yish, qaysi biri muhim emas, chetga surilish yoki вообще kerak emas qilish. Masalan, televizor ko'rmayapmiz. Ham Toshkentda yashab, ham bu yerda yashab, nima keragi bor? Men kerakli передачаларни internet orqali skachka qilib yoki yumormi yoki muhim o'qishmi, faqat o'sha orqali ko'rishim mumkin. Masalan, kerakli bilimlarimni o'sha orqali olyapman. Televizorda kerak emas shuncha ko'p vaqtini ajratishimga deb hisoblayman. Bu men uchun muhim emas deb hisoblayman. O'sha uchun chetga surilyapman. Tushunyapsizmi? Va rohatlarim, yaqindagilarim bilan bu muhim o'tirish, birga borish, iloji boricha shunaqa jadval tuzyapman. Bir-biriga qarama-qarshi bo'lmasin. Ham o'ylamga o'tirishim muhim, ham orzularimga shug'ullanishim muhim, ham ish bilan, loyiha bilan shug'ullanishim mumkin. Muhim. Shuning uchun bunga vaqt albatta topyapman. O'zim hayotimda harakat qilib, da masalan, qolganini esa sig'sa qilaman o'sha vaqtimga. Sig'masa boshqa kuniga qotirjam so'raveraman. Shuning uchun bu sizga ham shu jadvalini yordam bersa, men xursand bo'laman. Yana bitta narsa, rezinka deb. Mana shu narsalarni ko'ryapsizmi? Ko'rinyaptimi? Mana shu nimaga bugun mana shusini tukdim? Rezinka ko'rinyaptimi? Mana qo'limda ataylab buni qildim. Oddiy jihoz, mana oddiy jihoz. Qanday ko'rinadi mana sizga? Ko'rinyaptimi? Bo'lmadi. Ko'rinyaptimi? Ha, deb. Mashu rezinkam shuncha ko'p hayotimda ko'nikmalarim uchun, malakalarim uchun, kayfiyatlarim uchun, baxtim uchun, o'zim shaxsiy rivojlanishim uchun, vaqtimni ham to'g'ri foydalanishim uchun ancha katta ish qildi. Oddiy rezinka. Oddiy, men shu narsalarni haqida
Belarusiyaga borib, 1000 dollarlik malaka oshirishimga o'tirganimda eshitdim. Arziydi. Men bir qancha o'sha narsalarni eshitdim ham, lekin mana shu uslubini ham o'shasini o'shardi eshitdim. Mana sizga 1500 dollar tilayman. To'lamasangiz ham mana sizga tekin bu maslahat beryapman. Ya'ni uni haligini Galaxy S5, Galaxy S9, mana iPhone 1, iPhone 10, mana sizga iPhone 11 degan. Undan ham yaxshilantirib yetkazib beryapman. Nima bu deganini rezinka. Mana qo'liga tikasiz. И o'zingizga kun davomida mana bang va taqa qilsangiz ang deysiz. Bu oddiy puldagi rezinka. Mana haqiqatan qizaradi keyin-da o'sha pulingizga. Poyatom buni narsasini qachon qilasiz? Сразу pap uyg'onasiz. Bu sizni uyg'otadigan rezinka va sizga fokus e'tiboringizni muhim narsalarga ajratadigan uslubi, jihozini, tekin uslubini, yonma-yon xotirjam bu qimmatbaho emas, puldagi rezinka olasiz, mana shu tikasiz. Eslatma rezinka, sizni uyg'otadigan rezinka, sizni baxtiga sari, maqsadingizga sari qaytaradigan rezinka. Atrofingizda qachon mana shu haligini qisqichbaqalar bo'lsa, mana davom sharga ketaylik. Nima qilasan? O'qiysan, ishlaysan, bo'ldi qo'yaver, baribir ipla olmaysan desa, bang qilsangiz o'zingizga, o'zimga ishonaman, ipla olaman, maqsadimga ishonaman, orzularimga ishonaman, o'g'a ketaveraman. Xohlasan, men bilan yur, xohlasan, qolaver, men o'zim yo'limda yuraman. Yoki haligini qisqichbaqalar desa sizga, haligini mana shu jadvalini ham. Давай o'shasini qilaylik. Yoki sizga telefon qildi. La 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 la. Shunaqa bo'lmaydi do'stlaringiz. Siz endi birorta ish qilmoqchi edingiz, birorta loyiha ustida qilmoqchi edingiz, tanishlaringizga endi telefon qilay deb Skype haqida yetkazib bermoqchi edingiz, yoki mana qaysi raz Anvar aka kechqurun ham webinar o'tkazadi, endi unda qatnashmoqchi edingiz, paq telefon kelyapti. O'rtog'ingiz. La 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 qalaysiz, tuzimisiz, yaxshimisiz, ahvolingiz qanday? Menda bitta-bitta-ku o'y bilasiz, menda bitta-ku yon bormi? Ketdi. Pat. Rezinka qilib, uyg'onib, to'xtanchi, men hozir mana shu muhim ish qilmoqchi edim-ku. Jon aka, yoki asalim, yoki jon qizim, yoki jon o'rtog'im. Sizga sal kechroq telefon qilaman, balki ertaga agar bugun bo'sh olmasam, ammo hozir juda zarur ishim bor. Endi xafa bo'lma, na demasdan. Xafa bo'lsa bu ularniki, xafa bo'lsa bo'lsin, bu uniki problema. Siz umuman gaplasha olmayman demadingiz-ku. Sal kechroq gaplashamiz, Nargis safar gaplashamiz, chunki hozir zarur ishingiz bor. U xafa bo'lsa yuraversin. Do'stlardan ko'ra shunaqa dushmanlar ham kerak emas-da deyiladi. Shuning uchun mana shu rezinka nima kerakligini tushundingizmi? Sizga uyg'otish uchun, muhim narsalarga e'tiboringiz tortish uchun va agar sizda kayfiyatingiz buzilibdi, yoki siqilish boshlanyapsiz, yoki o'zingizga ishonmayapsiz, yoki taslim bo'lyapsiz, faqat yana o'sha rezinka qilib, mana shu urganda ha deb mana uyg'otadi sizni. И zo'r sizga nima привычка deyiladi, odat chiqadi. O'zingizni uyg'otish, ruscha degan осознанность, mindfulness deganini inglizcha. O'sha e'tiborchanligini, o'zingizga e'tibor, kelajagingizga e'tibor, maqsadingizga e'tibor ko'proq ajratish boshlaysiz va hayotingiz ancha o'zgaradi. Va agar ichingizda kayfiyatingizni ham nazorat qilasiz, o'zingizni bir pas mana shu qaytarasiz o'zingizga, ham hayron bo'lasiz, qanaqa hayotingiz yaxshi tarafga o'zgaradi. Payto mana shu rezinka uslubini yoqdimi? Kimga yoqdi? Вот такой мы знакмы. Agar endi berdi smayliklar ko'rsatmasa ham, plus-plus undov belgisi ko'p qo'yinglar. Haqiqatan yoqqan bo'lsa, undov belgilarini chatga ko'p qo'yinglar. Sizga bugun mashq qilmoqchi edim, lekin уже ulgurmayapmiz. Поэтому pul eslatinglar menga Nargi webinarda sizga
Mana zo'r bo'ldi, rahmat. Nazirxonga yoqdi, ko'rganimda xursandman. Mana muqaddas yamundobjon va rasulim mas malik paydo bo'ldi. Men malik jo'natganda bo'lmayapti o'sha uchun. Kech bo'lmasam plus ko'p qilinglar dedi. Undoq belgisi ko'p qilinglar. Men xursandman agar sizga yoqdi. Men sizga hozir qilmoqchi edim, lekin qarasam ulgurmayapmiz. Narigi vebinarda eslatinglar sizga pul haqida pul ko'paytirish uchun haqida mashqini qilmoqchiman. O'shasini va siz o'zingizga bir qancha narsa eplay olishini, o'zingiz hajmingizni kattalashini ham eplay olishini ham o'sha mashqini ko'rsatmoqchiman. O'zingizni uchun hurmatini oshirtirishi uchun o'sha ko'rsatmoqchiman. Bashini orqali qanaqa skype imkoniyatlar bildiryapti ham o'rgatmoqchiman va pul bilan qanday to'g'ri shug'ullansangiz undan ham ko'payadi deb sirlarini aytmoqchiman. Поэтому eslatinglar, Nargis safar shu mashqini sizga ko'rsataman. Bu ham hozir sizga aytmasam bo'lmaydi. Hozir tak tak. И mashusini ham e'tibor beringlar. Hozir bitta demak narsa qoldi. Bitta hadis sizga aytaman и bittasini mashu haqida aytaman. Qolganini demak ulgurmaganimni sizga Nargi vebinarda aytaman. Nargi vebinarda qatnashmaganlarga ajabdi. Eshitmaydilar. Mana bugun qatnashganlarga mana nasib bo'ldi. Va eslatasizlar Nargi vebinarda o'shasini qushamanda mashqini pul haqida i o'ziga o'sha hajmini kuchaytirish haqida. Mashhusini eslatib qo'yaman. Eng zo'r yetakchi O'zbekistonda 2020-yilda tantanada qatnashishni ulguring. Eslataman shartlar, sharoitlar. Mana vebinarda, shu vebinarda, Anvar aka vebinarda, men vebinarda, demak, seshanba kuni bir kuni xolos. Qatnashish 5 ball. Vebinarda qatnashgan partnyorlarga yetkazib bersangiz, alohida 5 ball. Biz doimo screenshot qilyapmiz. Kim qancha qatnashadi? Faqat kim kimiki uncha bila olmaymiz. Shuning uchun har kim yetakchi mashu bo'lmoqchi, kim qatnashmoqchi, aytaveringlar. Men buni insonini vebinarga olib keltirganini tushuntirib berdim. Ko'rsatdi, mashu mening odamim, shu partnyorim qatnashdi. U ham xursand bo'ldi, men ham xursand bo'ldi qatnashganimda deb. Ishona, men xursand bo'ldingizlardan. Поэтому o'sha vebinarda qatnashganini qancha sizniki komandadan qatnashdi ham xabar yetkazib berasiz. Har bittasiga 5 ball. U o'zi qatnashsa, shu ham zo'r yetakchi bo'lay deysa, masalan, marhamat, hozir hech kim tagida bo'lmasam, lekin qatnashmoqchiman deysa, marhamat, mening lichkamga yozaversin, hisobot ham jo'natsin. Men ham qatnashdim, o'rtog'im ham keldi vebinarda. Plus yangi partnyorlar soni Skyway'ga a'zo bo'lganini, qo'shilganini haftalik hisobotda bitta qo'shildimi 5, har bittasiga 5 ball. Agar o'sha investitsiya o'zingiz qildingiz, alohida 5. Menga shart emas yozishni qancha investitsiya qildingiz. Masalan, o'zim komandamni investitsiya qilganini itak itak ko'rinyapti kompyuterda, bilinyapti. Anvar akada ham qatnashgan, bu topsa bo'larkan, qiziqsa agar. Agar aldayapsiz, baribir bu bo'ladi. Endi partnyorlarning investitsiyalarini qilsa, bu ham alohida 5 ball. Status o'zgarish, masalan, oddiy konsultant partnyori dedingiz, konsultant bo'ldingiz, yana 5 ball. Agar partnyor konsultant bo'ldingiz, liderga o'tdingiz, yana 5 ball. Alohida bu yerda ham tabriklaymiz. Bu yerda qatnashchilardan Nargis safar ham so'rayman, bormi yangi liderlar, yangi masterlar, yangi ekspertlar, yangi konsultantlar. Buni hammasini chat orqali bu yerda ham tabriklaymiz, tabriklov qilamiz va mana shu narsalarni tabriklovini butun dunyoda tarqataladi, chunki bilasizlar, bu YouTube'da ko'rsatadi. Shuning uchun sizga yana bitta iltimos, kim shu tantanada, musobaqada qatnashmoqchi, o'zingizni rasm menga jo'natinglar. Chunki bu yerda masalan bugun izotoloni ko'p qo'ymoqchi edim rasmini, boshqalar menga hisobot jo'natmagani uchun bilmayman. Izotolo jo'natdi. Lichkamga jo'natasiz, chatga emas, obshiga emas, lichkamga
haftalik hisobotini jo'natasiz. Mana vebinarda qatnashdim, mana partnyorlarim shuncha qatnashdilar ismlari bilan. Mana o'zim yangi partnyorskaga qo'shildim. Mana o'zim investitsiya yangi ochdim yoki rassrochka davomisini qildim mana mash yerda. Bu rassrochka ham bu oyga deylik to'ladi masalan. Balki yangisini bo'lsa yangi, yana bo'ladi-da masalan. Partnyorlarim ham investitsiya qildilar, shu loyihaga qo'shildilar deb. Ismin masalanda kim qanaqa partnyor i statusi o'zgardi. Masalan, yoki statusi bu haftada o'zgarmadi. Ammo partnyorlarim statusini o'zgardi deyishi mumkin. I o'zini rasmini jo'natinglar. Energiya vebinarda tabriklaymiz. Kim bir hafta ichida zo'r o'zgarish bo'ldi, kimda qanaqa ball bo'ldi. Hozircha hisobot bo'yicha Из-за того, да, 20 балл кушал, а, 25 балл кушал, да, Маширда Наргиса по фамилии Симларны, Йозама, Хоза, просто сізге уша общий курс от тым, да, Ильтымоз, Коганларя, Менге, Хсобо, Джонатинлар, Мен баллыны Хсобламы, Бирды, Курс от тыма, Ва табрикламыз. Хозырча, из-за того, на табрикламы, Бух автада ин зор лидерларымыз бульды, партнерына таклиф кылды, вебинарларга адамдар алып келди, өзү ям ошо инвестиция рассрочка кылды, һәм ошо вебинарда ям катнашыпты, һәм аны партнер инвестиция кылды. Балас табриклайбыз. Алохыда берди тантана кылышын урганаман, кыла бераман. Ондан зор табриклайбыз. Чатымызда оларга мактов кылары, мына молодец, табриклайбыз. Из-за того, кабул кылым бул сөздөргө. Фахрланаман, курсанман. Birinchi qadam bostingiz shu tarafga mana Skyway rivojlantirishiga butun dunyoda. I mana yana mana shu yerda mana shu hadisini aytaman sizga. Xo'p, tayyormisiz hadisalargami? I o'shandan keyin как раз yaqinlashamiz. Qars-qars-qars, qars. Ashasini olqishlaymiz, qilamiz sizga. Xo'p. Дима, карта чилай люк, да, ушасын, изотология. Мана битта хадис сізге айтмоқчыма. Балки бұны ештіген сізлар, леген машу унутыңызлар. Мана эйслайнлар. Масала, Skyway-да, мана қанака иш қылыябмыз, айныкса кем етакчы бөліп, одамларге бұны еткізе бір ябды, факат узын бой бөлеман дейб, башкаларге айт олмаймаз. Кем атроф деген сонларге бұй еткізе бір ябды, ва ревожлан ябды, да? Ана Дилбархон ям айтыпты, курсанман сіз үчін изотолом, ана сізге ям изотолом, ашу кабыл кылыңлар, хам ана шаларны табриклобларны. Халас, машу хадисын айтыпма, оны маносыны, фікірыны ям білдіріңлар. Бір күнда, тайормысыз хикояга плюс көп кыңлар чатка, бір күнда, тоғларда, юрганда, пайғамбарыңыз, Мухаммад пайғамбарыны, юрганыны, оны ұшасыны, мен просто мұсылман масыма, поэтому сізге шына қайты ятма, ұзыңыз ұша давамысыны айты верейм оны ұша түлі айсыны. Олас пайғамбар тоғда юрганда, ұшасыны рупарасыда бітті камбағал инсонына ұчырашты. Ұша камбағал инсон, оңге ялыны, Күліні сұрап айтыпты, менге ердан бер, офқат бер, менге деп. Айтыпты. Пайғамбар еса, оңге нема берді? Арғамча берді. Машу веревка арғамча дейлады ме? Арғамчасыны беріп, ба маслахат беріпті, тавсия беріпті, юлыны курсат япты. Машу арғамчасыны олим, олсаңгыз, машу арғамчасыны олсаңгыз, Уша тоғларға борсаңыз, уша тоғлардан бір қанча дарақлардан ертегіда еткенлер отларыны бор. Оларыны еғіп тұрсаңыз, машу арғанча білан боғлансаңыз, борып, халегіні араға білан мұп кетсаңыз мұ, ұзыңыз білан юклап мұп кетсаңыз мұ, бозорға борып, сотасыз, Башыны орқалі пүл бұлады, и бемалол ұша пүл бұла офқатыны ейсіз. Енді сізге сабу, ұша одон, шу арғанчаны олғанының құрсан бұлды мекен, йоқ мекен, олды мекен, йоқ мекен, минадор бұлды мекен, йоқ мекен, шу маслахат пойдаланды ме, йоқ мекен, шу сабу олмаз. Маносыны еткізіп берді мі сізге? Біз анча көп одомларға
Xuddi shunda arg'amchani ko'rsatyapmiz. Qanday qilib boy bo'lish, qorni ochmay turish, o'zini oilasini ham boqish yo'lini ko'rsatyapmiz. Skyway orqali. Undan yaxshiroq yo'li hozircha bormiki? Aynan shuni pul olib keltirdigonini, ham savob ish qildigonini, ham yerimiz qutqarganini, ham irsiyatda qoldirganini, ham ushisini ancha dividendlar olib keltirganini, passivni davlat olib keltirganini, shuncha yetarli loyihani hali bilmayman. Bilsangiz aytaveringlar. Hozircha shu zo'r imkoniyatini ancha ko'p odamlarga aytyapmiz, shu yo'lini ko'rsatyapmiz. Endi kimdan bog'liq shu yo'lida yuradimi yo'qmi? Shu arg'amchani foydalanadimi yo'qmi? O'zini harakat qiladimi yo'qmi yoki dangasa bo'lib narsa qorni och yuraveringlar. Xuddi shunaqa baliq berish yoki uni baliq tutadigan udichka berish. Farq bormi? Bor. Baliq bugun berdingiz qorni och insonga ertaga yana keladi so'raveradi, yana keladi so'raveradi. Undan ko'ra baliqni tutishni o'rgatsangiz, o'sha joyga oborsangiz, ko'rsatsangiz, qayerda baliqlari bor, mana shu baliq tutadigan jihozini ham bersangiz, umrbodgacha qorni to'q yuraveradi, o'zini o'lanini ham boqaveradi. Ko'proq tutsa sotadi, pul tarafdan ham rivojlanadi, o'zini moliyaviy erkinlikka sari yuraveradi. Dangasa bo'lmasa, da masalan, shu harakatini qilsa, agar yana o'y bering-bering, puli yo'q, buni yo'q, buni yo'q, iloji yo'q deganlarga, demak, ular yechimi o'rnida bahona qidiryaptilar. Mashhur hamcha orqali ancha yechimlari bor. Shuning uchun agar atrofingizdagi odamlarga yordam bermoqchimisiz, ularga vaqt ajratyapsiz, quvvat ajratyapsiz, tayyor pul beryapsiz, undan ko'ra ancha ko'p imkoniyatlarga foydalanish uchun shu vebinarga olib keling, Skyway haqida yetkazib bering. Telefon orqali ham aytaveringlar. Mana masalan, o'zingiz ustozingiz bilan bog'lanib, bitta komanda bilan qilib, alohida chat ochib, Zoom ochib, birga hamkorlikda buni hal qilinglar. Qanday qilib ko'proq odamlarga buni yetkazib bersa bo'lar ekan deb so'ranglar. Faqat bugun qorni to'yg'izib, odamlarga savob ish qilib, ertaga endinga yana ular qorni ochadi-ku. Undan ko'ra mana mashhur hadisini eslab, hayotingizda kimdirga yordam bermoqchi bo'lsangiz, imkoniyatlar bering. Ertaga endingiz Skyway orqali xudo xolasa ancha ko'p pul sizga keladi. Ancha ko'p qisqichbaqalar yaqinlashadi. Sizda ko'p pul-ku, menga bering. Sizda mashina yetarli-ku, menga bitta mashina olib bering, qarindoshman-ku sizniki. Aytaverasiz, o'sha paytda men sizga imkoniyat ham berganman-ku. Ishonmadingiz-ku. Mana endi marhamat, halim kechmas, aksiyalarni oling endi, qimmat baholardan bo'lsa ham. Yoki mana sizga ish ta'minlayman, mana shu ishlasangiz, mana oylik sizga to'layman desa bo'lar ekan. Atayor pulini siz harakat qilib, buni qilaverib, u hech narsa qila olmasa, buni so'ra olsa, gap emas. Demak, siz uning mas'uliyatini o'zingiz zimmangizga olyapsiz. Sizda o'zingiz mas'uliyat yetarli. Shuning uchun mana men sizga yetkazib beryapman, bu vaqt ajratyapman, bilimim ko'rsatyapman. Tayyorman yana nimadir sizga aytib berishini so'ranglar. Albatta buni vebinarga qo'shaman, aytaman, yo'lini ko'rsataman. Nima bilsam sizni ham o'rgataman, mana shu tikinga. Xotirjam qatnashinglar, o'rganaveringlar. Bir tiyin ham to'lamaysiz. Mana vebinarga internetga to'lang xolos, imkoniyat toping, qatnashavering, vaqtini ajrating. Va o'zingizning hayotingizni rivojlaning. Bu sizning mas'uliyatingiz. Men imkon ko'rsatyapman. Sizlardan bog'liq shu imkonini olasizmi, olmaysizmi? Men bilan olg'a yurasizmi, yurmaysizmi? Kim men bilan olg'a yursa, men adashsa ham ham odamlar adashdi gapni. Lekin shu imkoniyatini foydalandikmi? Albatta erishamiz, epla olamiz, qilamiz. Qiyinchilik bo'lsa ham, oson bo'lsa ham bo'ladi. Shu loyihaga ishonaman. Shubhalanuvchonlar u qadam orqaga tortadi o'zini. Bu ham tanlov sizdan, mas'uliyat sizdan. Demak, baxtga sari, moliyaviy erkinlikka sari yuraylik, bizni Skyway'imizni ko'raylik va o'sha sayyoramizni rivojlantiraylik hamkorlikda. Sizlar bu vebinarda bo'lganini xursandman, minnatdorman.